Xotining namuncha ko'p cho'miladi. Ermakka cho'miladimi? Ha, endi terlaydi, cho'miladi. Qadamini o'ylab qolsin, o'zi yoqmay turibdi. Yo'q qilib yuboraman. Cho'milayotgan bo'lsam ikki paqir suvga cho'milyapman. Ayrim joylarimga suv yetib borayotgani ham yo'q. Bilaman. Ye menga qarang, yo meni tanlang, yo onangizni. Menga sen ham, onam ham kerak. O'g'lim, sen akangga o'xshab xotin quli bo'lma. Akang onasidan kechib xotinini tanladi. Xotiniga nakalena o'tirib, qo'lini o'pganini o'zim ko'rdim. Yo tavba. E menga qarang. Akangiz xotin quli bo'lsa zo'r-ku. Zo'r, zo'r. Undan ko'ra lalaymasdan tezroq uyini oling. Ona, ana makronkali o'g'liz bor-ku, sizni aqo'tizga zahar solib, o'ldirib, uyni o'zi nomiga o'tkazmoqchi. Ana yangacham aytib eshitdim. Voy noshukurlar ey! Men ana katta ho'kizi bolasiga ertalabdan kechgacha qarayman. Tuvagini to'kaman, po'qini yuvaman. Menga bo'lgan rahmati shumi? Kerak bo'lsa bolasiga o'zi qarasin. Ona, siz cho'milib yuravering. Ana yerda enam sumagimni tozalaganini, tagimni tozalaganini minnat qildi. Undan ko'ra lalaku tagligidan kiydiringlar. Ertalabgacha mazza qilib uxlayman. Namlik tushaydi. Allergiya ham chaqirmaydi ona. Dada, siz tug'ilganimda qo'y so'ygan ekansiz. Ani ukangiz amakim tug'iladigan bolasiga uydagi molni so'ymoqchi. Uydagi molni Da.